Ay canım, ben bu oyuncağın yazış boyu. Bolan görmeyersin ama o kat kıyafan. Bu arada denge boru ver. Asıl anlar ki dede. Neden inşaayım yazış boyu yazanma yapmak? O ara kim asam oğlum? İşte arası çarçap giyen bozam. Ayan giyen, ayan kılıç koysun oğlum. Nasıl çarçap durdu? Hmm. Oğlum ne yakar abi bu? Ne be ayıcan? Daftar üçgeni alıp gel oğlum. Sen bile arayı da özün ver şu kullarıma. Vay bolan. İşlerime kılak olay. Ben biraz eğlenip gelemem. Tekşirip aldık. Şimdi bugünkü mavzuyumuz
mening orzuim. Qani aziz o'quvchilar, hammani o'zining orzu qilgan kasbi bo'ladi. Qani kim menga aytadi, kelajakda kim qaysi kasbni tanlamoqchi? Qani sizchi? Men kelajakda dentologiya ustozimizdek bo'lmoqchiman. Juda yaxshi. Xo'p, yana kimning orzusi qanday? Qani o'g'il? Esa matematika o'qituvchisi avaz domla yoqadi. Shuning uchun kelajakda matematika o'qituvchisi bo'lmoqchiman. Ma'murjon, sen kelajakda qaysi kasb egasi bo'lmoqchisan? Men kelajakda shifokor bo'lmoqchiman. Shifokorlik eng sharafli kasb. Shuning uchun men kelajakda shifokor bo'lmoqchiman. Shifokorlik juda yaxshi kasb. Barakalla. Assalomu alaykum ustoz. Va assalom. Mumkin. Marhamat. Ustoz, bizni tanidingizmi? Tanidim. Sen momand aytmasang kerak. Sen qudrat. Topdingiz ustoz. Hali ham esingizda turgan ekanmiz-da, ha ustoz. Ha ustoz, biz o'shalarmiz. Assalomu alaykum ustozga. Marhamat ustoz. Marhamat. Esingizdan ustoz, ota-onam ish juda ham ko'p bo'lardi. Menga vaqtlari yo'q edi vazifalarni qilishga. Shunda siz menga yordam berardingiz. Sizlar shunday natijalarga erishdingiz, sizga rahmat. Sizga bergan mana shuncha ta'lim, tarbiyangizga, bilimlaringizga rozi bo'ling ustoz. Rahmat. Siz bergan bilimlarning ortidan mana birimiz o'qituvchi, birimiz esa-midek gvardiyada ishlaymiz. Xursandman. Yana bitta qizimiz bor edi, uni ishlari ko'payib ketdi. Advokat-da u. Kela olmadi. Xursandman.